Dasturimiz davom etadi. 1838-yil Cherokee qabilasi bor mulkidan ayrilib, Oklahoma shtatiga majburan ko'chiriladi. Ko'zyosh so'qmog'i deya nomlangan bu mashaqqatli yo'lda 4000 dan ziyod hindu halok bo'ladi. Cherokee'larning ayrimlari Appalachi tog'lari bag'rida jon saqlab, u yerdan panoh topadi. Mana shu hindularning bugungi avlodlari hozirda o'z ona tillarini saqlab qolishga harakat qilmoqda. Bu bolakaylar Cherokee ajdodlarining tilini o'rganmoqda. Bu til hatto ularning ota-onasiga ham begona bo'lib ketgan. Men o'zim ham hali o'rganyapman. Men uchun bu ikkinchi til. Renisa Walker qabila madaniyatini saqlab qolishga urinayotgan hindulardan. Tilimiz muhim deydi bu mag'rur ayol. Kundalik hayotimizda tilimizdan doim ham foydalanmaymiz. Uni meros sifatida kelajak avlodga qoldirish mexanizmimiz yo'q. Shu bois urf-odatlarimiz va Cherokee yashash tarzimiz yo'qolib bormoqda. Denisa Walkerning aytishicha, Shimoliy Karolina shtatida yashovchi 14 ming Cherokee'dan atigi 300 ga yaqini bu tilda ravon so'zlasha oladi. Little Hawk Brown tilni buvisidan o'rgangan ekan. Yoshligimda bu menga o'rgatar edilar. Ertaklar, qo'shiqlar aytib berardilar. Ularni eshitib voyaga yetganman. Esimni taniganman deydi. Brown kabi hindu yoshlari ko'p emas. Cherokee tilini bilmagan odam ham Cherokee'man. Men o'z tilimda gapirganimda har bir so'z yuragimdan chiqayotgandek, ingliz tilida gapirganimda esa hamma narsa mana bu yerdan keladi. 1825-yilda kumush bilan ishlagan hindu zargar Sequoia Cherokee alifbosini tuzadi. Til ilk bor yozma shaklga kiradi. Cherokee imlosi 85 belgidan iborat. Keksa hindular kelajak avlod o'z tilida turli adabiyotlarga ega bo'lsin deydi. Mashhur asarlar hozir Cherokee tiliga tarjima qilina boshlagan. Qabila a'zolari Amerikaning qay burchagida yashayotgan bo'lmasin, ona tili Cherokee'ni o'rganish tobora ommaviylashmoqda. Mana shunday darslar orqali. Toki deydi hindular, Cherokee madaniyati ham tilda, ham dilda mujassam bo'lsin. Akmal Ziyo, Amerika ovozi televideniyasi uchun.